Салам, достор, менин каналыма кош келипсиңер. Бүгүн мен дагы бир сайт көргөзүп берем, достор. Бул Супер Дракон деген сайт. Бул кечээ обновление болуп, бүгүн экинчи күнү башталды, достор. Андыктан тездетип регистрациядан өтүп, акча иштесеңер болот. Ар бир сайт бир 15-20 күн иштеп, обновление болуп, жаңыланып турат. Бул сайтта кечээ эки үчүнчү жолу обновление болду, бүгүн дагы башталыптыр, бүгүн экинчи күнү. Андыктан сиздер бул видеону көрүп, астындагы темасын бассаңар, достор, сайттын ссылкасы чыгат. Мына Супер Дракон деген сайт, ошол ссылканы бассаңар, достор, силерге ошол Супер Дракондун ичине өзү автоматически барат. Мынакей, достор, бул жерде азыр көргөзүп берем, достор. Ошол ссылканы басып киргенден кийин бул жерде биринчи эле мына регистрация дегенди басасыңар. Регистрацияны баскандан кийин, достор, бул жерде мына бетти толтуруш керек полностью. Биринчи логин дейт. Логинге өзүңөр каалап бир логин жазасыңар, атыңарды латын тамгасы менен өзүңөрдүн атыңарды кыскартып жазсаңар да болот. Цифра кошуш керек обязательно. Мисалы, мына лала 80 деген сыяктуу өзүңөрдүн атыңарды кыскартып жазасыңар. Андан кийин email. Emailга ушул email сыяктуу өзүңөрдүн аккаунтуңар болот, ошону жазасыңар. Андан кийин пароль. Паролду анча мынча достор жакшы түшүнбөй атат. Ошо парольго, мисалы, мен мисал кылып көргөзүп кетейин, достор. 8 цифра, бир латын тамгасы менен жазасыңар. Мисалы, 1 2 3 4 5 6 7 8, ушул сыяктуу 8 цифра жазасыңар дагы, бир латын тамгасын кошосуңар. Өзүңөрдүн атыңардын баш тамгасын, кыскасы, унутпагандай кылып өзүңөр коесуңар. Экинчисинде ушул паролду кайра кайталайсыңар: 2 3 4 5 6 7 8. Ушундай кылып туруп, жанагы тамганы дагы коесуңар. Андан кийин мына Payeer кошелектин номерин дейт. Ушул Payeer кошелектин номерин коесуңар, достор. Мисалы, мына менин Payeer кошелегим ушуну коебуз, достор. Андан кийин бул жерге, мына могу жерге галочка коесуңар. Андан кийин я не роботду аткарып, мына птичка коюлду. Эми акырында, достор, логин жазылды, email, пароль, паролду кайталап, андан кийин Payeer кошелектин номери и бул жерге галочка, я не роботду аткарып, акырында мына зарегистрациядан басасыңар, достор. Баскандан кийин болду, бүттү. Андан кийин кайра чыгып, бул жерге мына email жазасыңар, мына үстүндө паролду, мына жазган паролду парольго жазасыңар, достор. Мына парольго үстүндө email и пароль. Кээ биркилер логинди жазат да, жакшы кирбей калып атат. Логин, email менен пароль жазгандан кийин бул жерге я не роботду басып туруп, андан кийин войдну басып киресиңер, достор. Мен регистрациядан өткөм, ошон үчүн өзүмдүн кабинетиме кирем, достор. Бул сайт кечээ жакында эле обновление болду. Мына бүгүн экинчи күн, мына өзүңөр көрүп тургандай эми башталды, достор. Андыктан бул дагы көп болсо бир 15-20 күн иштеши мүмкүн. Андыктан тездетип регистрация болуп, акча иштеп калсаңыздар болот. Мен өзүм кабинетиме кирип, азыр бонустарды кантип алат и кантип собрать этет монеттерди, ошолорду көргөзүп берем, достор. Мынакей, бул менин. Главный неме, страница. И бул жерде биринчи киргениңиздерде эле силерге бул жерде мурда 10 000 серебро берет эле, азыр 5000 серебро берип калыптыр. Ошол 5000 сереброну бул жерде мына «Купить герой» дегенге кирип, мына 5000диктен бирөөнү аласыңар, достор. Мен бирөөнү алдым жана андан кийин 25 000 серебро и 100 000 серебро. Кийин барып өнүктүргөндөн кийин, эгерде буларды дагы алам десеңиздер, сайтка акча салып, пополнение кылып туруп, ушул эмелерди сатып алсаңыздар болот. Ал үчүн бул жерде «Пополнение» дегенди басып и Payeer кошелектен акча которсоңуздар болот бул жергечи. Мына, эгер 100 рубль салсаңыздар, 20 000 серебро берет экен. Мурдагыда 100 рубль салсаңар, 30 000 серебро берчү эле, азыр 20 000ге түшүптүр. Андан кийин бул жерде мына бонустар бар экен. Бонустар, бонус на вывод дейт. Мен жана алдым эле, аздан көп басып көрөйүн. 2 мүнөттөн кийин, жана алганымды 2 мүнөттөн кийин берет экен. Андан кийин ежедневный бонус и каждый час берет, каждый 5 мүнөттө. Ушул бонустарды алып дагы иштесеңиздер болот. И акча чыгарганда эч кандай акча салбайсыңар, акча салбай эле чыгарса болот бул сайттан экен, достор. Минимум 100 серебро, 100 серебро болгондо чыгарып алсаңар болот, достор. Эч кандай акча салбайсыңар, только акча чыгарасыңар бул сайтта. Эгер көбүрөөк иштейм десеңер, акча салып иштесеңер болот. Реферальный эме бар бул жерде, «Ваши рефералы» дегенге кирсеңиздер, артыңардан адам жазсаңар да болот, достор. Мына бул жерде реферальный ссылкаңар ушул болот. Мен жана бир саат мурда регистрация болгонмун, азыр монетти чогултуп көрөм, достор. 432 монет болуптур, собрать этип көрөйүн. Андан кийин мына чогултканда, мына «Собрать» деген басасыңар и кайра «Обмен монет» деген бассаңар, сереброго монет обмен болот. Мына төрт серебро берет экен, мынакей 28 серебро болду. Бул 100 серебро болгондо, мына 100 геройдун 100 серебролуктан бирөөнү сатып алсаңар болот и чогултуп 1000диктен бирөөнү сатып алсаңар болот. Ошентип көбөйтүп, көбөйтүп эме кылсаңар, батыраак иштейсиңер, достор. Ошол. Анан калган дагы түшүнбөгөн немеңерди өзүңөр кирип дагы таанышсаңар болот. Статистиканы карасак, баары биригип 8468 адам экен. Бүгүн 8468 регистрациядан өтүптүр. Азыр 1014 адам онлайн экен, иштеп атат экен. Мунун ичинде резервный проект дейт, 100 425 рубль и выплачено 1035 рубль чыгарыптыр. Экинчи күн бүгүн. Акыркы пополнение кылган адамдар 10, 50 рубль, 100, 250, 25 дейт. Акча чыгарган адамдар бул жерде 300 рубль чыгарыптыр, эң көбү 2 рубль чыгарыптыр, 400 рубль чыгарыптыр. Ушундай өзүңөр дагы түшүнбөгөн жериңерди кирип карап иштесеңер болот, достор. Мен бир катар көргөзүп кеттим. Эгер кааласаңар, кирип регистрациядан, көргөзүп бергендей регистрациядан өтүп акча иштесеңер болот, достор. Менин каналыма катталып, лайк басып коюңуздар.